Qiymatli ota-onalar, bir masala yechimi loyihamizni 3-chi qismiga ham yetib keldik. Bugun ham ajoyib masalani tayyorlab qo'yganmiz. An'anaga muvofiq, mana shu masalani avvaliga bolangizga, ya'ni farzandingizga screenshot qilib yuborasiz. Agar ular masalan yecha olsa, maqtab, ularni tabriklab qo'ysangiz bo'ladi. Agar yecha olishmasa, birgalikda mana shu masala yechimini o'rganmasanglar bo'ladi. Bo'lmasa, qani boshladik. Muhammad Yusuf uzun bilan to'la qutining vaznini o'lchagan edi. Jami 14 kg bo'ldi. Demak, qutini jami og'irligi qancha bo'libdi? 14 kg bo'ldi. Keyin uzumlarning yarmini boshqa idishga olib, yarim to'la quti vaznini o'lchagan edi, 8 kg tashkil qildi. Demak, qaraylar, 8 kg bu qachon bo'ldi? Ya'ni aytaylik, uzumlarni jamini u deydigan bo'lsak, buni teng yarmini olib tashlaganidan keyin, ya'ni u taqsim 2 deylik, taqsim tushunchasini bilamiz, ya'ni kasr son. Endi mana shundan keyin 8 kg qoldi. Endi biz hozir 14 dan 8 ni ayiradigan bo'lsak, nega ayiryapmiz? Sababi qaraylar, to'la quti bilan o'sha hali olinmagan uzumni o'lchovi og'irligi 14 kg edi. Endi yarim olib tashlangandan keyin uzumni teng yarim olib tashlangandan keyin 8 kg qoldi. O'sha olib tashlangan 8 kg, ya'ni teng yarimi qanchaligini bilish uchun 14 dan 8 ni ayiramiz. Bu bizda kelib chiqadi necha bo'ladi? Bilganingizdek, demak 6 kg bo'ladi. Bu, demak, qaysi 6 kg bo'ldi? Mana bu 6 kg uzumni olib tashlangan yarim qismini bildiradi bizga. Agar unaqa bo'ladigan bo'lsa, o'sha uzumni yarmi va qutini og'irligi qancha edi? 8 ga teng edi, to'g'rimi? Demak, bundan kelib chiqadiki, bolajonlar, bundan kelib chiqadiki, biz 8 dan 6 ni ayiradigan bo'lsak, nimani og'irligi kelib chiqadi bizga? To'ppa to'g'ri topdingiz, bu qutini og'irligi kelib chiqadi. O'ylaymanki, hammasiga tushundinglar izohlangan qismiga. Demak, bizdan qutini og'irligi so'ralgan edi. Bo'sh qutining vazni qancha deyilgan edi, to'g'rimi? Demak, vazni qancha ekan? 2 kg. Ikkinchi javob to'g'ri ekan. O'ylaymanki, masala barchalarga ma'qul keldi. Keyingi sonlarda ko'rishguncha.